Assalomu alaykum do'stlar. Alo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda kameraga tasvirga olingan hayvonlarning juda ham qiziqarli voqealarini sizlarga namoyish etamizki, agar buni videoga olishmaganda siz bunga aniq ishonmagan bo'lardingiz. Marhamat, tomosha qiling. Ushbu mushuk egasi sigirni sog'guniga qadar sigir oldida sut kutmoqda. Bundan tashqari u o'zi haqida panjasi bilan eslatib turibdi. Bu bezbed mushuk esa sigirni to'g'ridan to'g'ri emyapti va sigir ham nimagadir bunga umuman qarshilik ko'rsatmayapti. Bu orangutan haqiqiy qaroqchi bo'lib chiqdi. U qayiqni ushlab oldi va egasiga berishni xohlamadi. Sizningcha bu qora mo'yna nima? Aslida bu uxlayotgan yuzlab o'rgimchaklar. Bir guruh bo'lib to'planishlari ularga iliqlik va yirtqichlardan himoya qiladi. Bu yerda aniq emas. Ehtimol qo'y shinali belanchakdan foydalanishni o'rgangan, yo'inki u shinaga tiqilib qolgan. Gepard tutgan ushbu ayyor kiyikka qarang. U o'zini o'likdek ko'rsatdi va gepardning o'ljasini olib ketish uchun giyena kelganida u o'z vaqtida qochib ketdi. Bu yerda qirg'iy bu plastik o'rdak nima ekanligini tushuna olmayapti, lekin baribir unga hujum qilishda davom ettirmoqda. Bu yerda toshbaqalar katta tosh topdik deb o'ylashib, butun oila quyoshda isinish uchun uning ustiga chiqishdi. Garchi ular o'ylagan tosh begemot bo'lib chiqqan bo'lsa-da, toshbaqalar uning ustidan sakrashga shoshilmayaptilar. Bu baliq ovlaydigan qayiq yonida to'plangan dengiz sherlari va baliqchilarning to'rlarini chiqarishlariga to'sqinlik qilmoqdalar. Qayiqdagi odam ularni iloji boricha haydab yuborishga urinmoqda, lekin sherlar hayotlari davomida ko'rmagan juda ham ko'p baliqlardan voz kechmaydiganga o'xshayapti. Oziq-ovqat izlab suv ostida suzayotgan maymunlar. Uyning shishali eshigi tomon sudralib kelgan kobra. Ilon hujum qilishga tayyor edi. Siz hattoki shishali eshikdan oqayotgan zaharni ko'rishingiz mumkin. Alligator bilan hazillashish yomon. Haydovchi endi mashinasining oldingi bamperini butunlay almashtirishiga to'g'ri keladi. Bu Florida shtatidagi odatiy dushanba kuni. Alligator 3 laylak bilan birga yo'lni kesib o'tmoqda. Qushlar uni himoya qilayotgandek tuyuladi va mashinalarning yo'lini to'sishadi. Keyin esa alligator o'z fikrini o'zgartirib, hovuzga qaytadi. Ushbu g'amxo'r odam och maymunlarga butun bagajni to'ldirib banan olib keldi. Taxminan 7 daqiqadan keyin bagaj bo'shab qoldi. Bu ayiq polvon panjara ustidan yovuz itlar hududiga chiqishga qaror qildi. Lekin u itlardan ham ko'ra ularning egasi g'azabli ekanini bilmagandi. G'azablangan ayol ayiq tomon borib, uni panjara ustidan itarib yubordi. Ushbu qushlar to'dasi bir jamoa bo'lishib, birgalikda baliq ushlashga qaror qilishdi. Bu juda ham ajoyib ko'rinadi, to'g'rimi do'stlar?
mana yana shunga o'xshash holat. Ushbu ayiq polvon odam yashaydigan uyga keldi va aynan shu vaqtda ikkita keksa odam uydan chiqishdi. Lekin ayiq super qobiliyatga ega. Kerakli vaqtda u shunchalik harakatsiz bo'lib qoladiki, uni ko'rishning iloji yo'q bo'lib qoladi. Qarangki, uy egasi eshikni yopib ketishadi va ular ayiqni ko'rishmaydi. Hayoti davomida delfinlarni birinchi marta ko'rgan nemis ovcharka itiga qarang. O'ylaymanki, u chindan ham ular bilan o'ynashni xohlagan va aynan shuning uchun ham birdaniga qayiqdan suvga sakraydi. Fayerverkdan qo'rqib, yuzlab maymunlar tarqalib ketayotgan holatga qarang. Bu maymunlar Tailanddagi qadimiy Budda ibodatxonasi xarobalari orasida yashaydi. Yaqin atrofda fayerverk bilan yakunlangan festival bor. Pirotexnika ularni juda qo'rqitdi. Tomoshabinlar esa yo'ldan qochishga majbur bo'lishdi. Chunki kuchli zarbadan qo'rqqan maymunlar qochish vaqtida yo'lda bo'lgan hamma narsani buzib tashlashdi. Bilyard o'yini oladigan itga qarang. Ushbu voqea o'tgan yilning noyabr oyida tasvirga olingan. Ko'rib turganimizdek, jirafaning bo'ynida qandaydir tarzda avtomobil shinasi bor. Hayvonni ozod qilish oson bo'lmagan, lekin shina bo'ynini qisib, jirafaga chidab bo'lmas og'riq keltirgan. Jirafaga tinchlantiruvchi dori berib, shinani yechib olishib, yaralangan joyini davolab, keyin qo'yib yuborishgan. Pratikan o'tkir tikanlar bilan qoplangan bo'lsa ham, juda yoqimli, ammo ularning o'tkir tishi haqida bu odamga hech kim aytmaganga o'xshaydi. Agar siz sokin ovqatlanishni xohlasangiz, yaqin atrofda pelikan yo'qligiga ishonch hosil qiling. Bu qushlar tushligingizni osonlikcha buzadi. Agar kimdir mushuklar dunyoni zabt etishiga hali ham shubha qilsa, unda ushbu videoni unga ko'rsating. Garchi u aniq to'sqinlik qilsa ham, hech kim bu mushukni haydashga jur'at etolmaydi. Mana yana bir nechta kameraga tasvirga olingan hayvonlarning juda ham qiziqarli voqealari. Do'stlar, agarda siz hali ham kanalimizda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, unda obuna bo'lishingiz mumkin. Inshaalloh oldinda juda ko'p qiziqarli videolarimiz chiqadi. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishlikni unutmang va yangi chiqargan videolarimiz haqida birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.